bismillahi rohmanir rohim xotir kitoblaridan darsimiz <laughs> davom etyapti bugun yigirma to'qqizinchi fevral ikki ming yigirmanchi yil o'tgan darsda ikki yuz oltmish sakkizinchi faslga yetib kelgan ekanmiz masjid qurish va so'pilarga ribotxona qurish shu uchun pullar infoq qilishlikni yomonligi haqida bu <laughs> g'alati eshitilishigi mumkin kimlardir noto'g'ri o'qib yubormadinglarmi deyishligi ham mumkin ya'ni, yani keraksiz joyda masjidga pul sarflamaslik kerak odamlar hozir shuni tushunmaydi shu gapni boshlaganingizdan mana qaranglar bu yahudni odami deydi masjid qurish ham yomon endi bunga deydi shariatda narsalar o'zini bunday bosqichi bilan o'lchanishi kerak sahobalar yechib chiqqan masjidni qarasangiz mana masjid navaiy kulbay vayrona edi ha obod qilishdiku deydi op qachon obod qildi bost shunga qarang qachonki futuxotlar bo'lib musulmonlar hammasi o'ziga to'q bo'lib hamma musulmonlar o'zlari uyli joyli bo'lib hamma joy qisqasi joyiga tushgandan keyin o anavi usmon roziyallohu anhuni xilofat zamonlariga borib usmon roziyallohu anhu masjid naboiyni ustunlarini betondan qildirganlar toshdan ya'ni devorlari ham avval shunaqangi -ha oddiy g'ishtdan bo'lgan keyin toshdan qildirtirganlar ustunlari <cuket> oddiy xurmoni poyasidan bo'lgan toshdan ustun qildirganlar keyinchalik umar ibn abdulaziz zamoniga borib yanada kengaytirilgan keyinchalik usmoniylar xilofatiga kelib yanada kengaytirilgan ya'ni eng oxirgi ishlarda ular hamma yoqni to'ldirib to'kin sochin qilib tashlagandan keyin masjidga qaralinadi bo'lmasam chaylachada ham namoz o'qib ketaveramizku masalan odamlarda n shu ixlos yo'qligidan kelib chiqadida bu narsa masjid qurishga desangiz hozir pul beradi bir odamni hayoti qiyin bo'lib qolibdi yordam berish kerak desangiz bergisi kelmaydi chunki ko'rinmaydida bitta odamga bersa u natijasi masjid qursa bunday qarab ana shuni biz qurganmiz deb o'tiradi qarasangiz masalan bu tushunarli endi orbita nima degani so'pilarni ribotxonasi so'pilar o'sha masjidlarni bir burchaklaridan o'zlariga childaxona qilib yuborishgan tark dunyo qilib o'sha yerga kirib olib yashashgan haligi kapalar masalan chaylachalar o'shalarni arbito deyiladi so'pilar o'zlariga shunaqangi mashidn bir burchagidan xonaqa qilib olishligi ya'ni mana bunaqa narsalarga o'sha pul sarflash yaxshi emas mana aytdiku hozirgi kunda odamlar chechenistonni islomiy davlat deydi nimaga desa mana qodirov katta masjid qurib bergan moskvada qarasangiz ham katta masjidlar bor deydi bizga kerak emas bunaqangi gumbazlar osmon osmonopar minoralar bizga o'sha oddiy bina bir to'rtburchak joyni bersa ham o'zimiz o'sha yerda bir narsa qilib namoz o'qib yashab ketaveramiz men ba'zi o'tmish ulamolardan ko'rdimki ular so'ralinibdi ularga savol berilgan bir kishi haloldan haromdan pul topsa aralash qilib ya'ni sulton amirlardan pul oladi keyin shu pullardan machid va o'sha solari ribotxonasini bino qilsa savob bormi shunga deb bir shayxdan so'raiti tabiiy endi unaqangi haligi sarom ulla bo'lgan shayxlar hamma savob shundada deydi birdan haligi oyat hadislar olib keladi ollohni uyini faqat allohga iymon keltirganlar obod qiladi degan hadislar oyatlarni yoki shunaqa hadislarni olib keladi masalan shunda o'sha odam ham infoq qilayotganni ko'nglini ko'taradigan qilib javob berib yuboribdi ya'ni zo'r bo'lyapti deganda qilavering degan va unga infoqiga ajr oladi u odam o'zi agarchi molik bo'lmasa ham u pullarga o'rtakashlik qilganiga ham ajr olaveradi deb patvo ber ya'ni savol shunday bo'lganki masalan bitta odam sultonlardan harom harjhdan pul topayotgan odamlardan pul oladida mashid hozir ham shunaqangi odamlar borku aytdikku shekin o'sha masjidni qurilish mobaynida o'zini uyini ham bitirib oladi hop endi u odam patvo berib nima debdi simsorlik qilyaptiku shu o'rtada odam simsorlik degani i o'rtakashlik qilyapti bitta bovachadan pul olib kelib masjid qurib beryapti shunga ajr olaveradi debdi rostdan aslida masalan simsorlikka ajr bor lekin nimaga simsorlik qilyapti u qanaqa puldan topilyapti uni bilishi kerakda u odam ha u odam unga fatvo berib aytdiki chunki bu odam endi bilmaydiku u tortib olingan pul bo'lsa ham egalariga qaytarilishligi kerak bo'lsa ham u pullar egalarini bilmaydiku endi baribir odamlar ana shunaqa narsani bahona qilib oloadida endi hozir qayerdan toparding egalarini pulni deydi haligi haromdan topilgan pulni egalariga qaytarish kerakku birovi o'g'irlab olganmi aldab olganmi xullas shu odamni endi shu fatvolarga fatvolariga hozir raddya bildiradilar men aytdimki vo ajab bu iqia fatva mutasaddina bu patvoga o'zlarini chiqarib olganlarni holatiga vo wow, ajab dedim shariat asoslarini bilmasdan turib patvoga chiqib ge olgan bo'lardi masjid qurishga patvo berib yana haromdan bo'lsa ham patvo beryapti o'zimizda ham aytishdiku anavi rossiyadagi kattakon bir millioner masjid qurdiribdimi o'sha ham bitta masjid qurdirgan deyishdi va podshohlar har doim o'zi kelib bittasi masjid quradi du mana shayxlarni nomiga aytib masjid qurishyapti boshqa qilyapti ma endi qarasangiz muzey deb o'ylaysiz masjidni shunaqangi yani odamlarga ana patvo berishligiga ajablanaman deyaptilar yani <laughs> endi qizig'i ulamolarni ana shunaqangi noloyiq bo'lib turib patvoga chiqib olishni yomonlaganligini olib turib hozir sizga ishlatishadi asli <laughs> ulamolar qarang kimga aytayapti bunaqangi qilib patvoga noloyiq bo'lib patvoga chiqib qolgan odamlarneb chunki birinchi o'rinda infoq qilytgan odamni holatiga qarash kerak ya nimadan topyapti -e u agar sulton bo'lsa u masjidga pul berayotgan u baytul moldan chiqqan narsa u qanaqangi yo'llardan topilingani bilinadi qanday qilib uni haqdorlariga man qiladida sulton keyin hech bir foydasi yo'q madrasaga yoki o'sha paribotxonasiga o'shanga o'xshagan narsalarni bino qilishlikka sarflaydimi ya'ni aytmoqchilarki masalan prezidentbita masjid qurib beryapti tasavvur qiling deyapti prezident cho'ntagidan qurib beradimi masjidni yo'q davlat fondidan qurib beradi to'g'rimi ha davlat fondi u davlatni puliku musulmonlarni <muchin> puliku ayer bitta odamni uyini buzib boshqa qilib uni uyini qurib berolmayotgan davlat nimaga masjid qurib beradi odamlarni i undan ko'ra ehtiyojini qondirsin davlat deyapti endi buni ham qo'ying mayli endi masjid qursa ham deng hozir aytyapmizu bitta odamni uchta o'g'il tug'ib qo'ysa xotini kim bittasiga paloncha bittasiga paloncha bittasiga palonchavich deb ism qo'ysa ana shunga endi prezidentni nomini familiyasini unga qo'yganligi uchun qarsangiz moshina sog'a qilib yuborilyapti urf bo'ib ketdi bu narsa kim endi uchta farzandni ko'rib qolsa ana shu prezidentlarni nomi familiyasi оchествоi qo'yib yuoryapti unga ha desa moshina ekan prezident nomini familiyasini qo'ysang endi prezident ushun cho'ntagidan beryaptimi qarang yo'q qanaqa qilib cho'ntagidan beradi prezident oyligi nechi o'zi davlat pulidan beradi to'g'rimi nima haqqi bor davlatni pulidan odamlarni molini ya'ni o'zini nomi uchun bittaga berib yuborishlikka oddiy bo'lib qolganda odamlar ham ana shuni o'ylamaydi harom o'sha pulni olishligi u odamga ham chunki bilyaptiku uni qayerdan beradi prezident prezentga hozir jzi mana shunga kuyunyapti hali u nomni qo'yganini qo'ying shunaqa qilib madrasa masjid ribotxona qurganini yomonlayapti endi infoq qilayotgan odam amir bo'lsa yoki sultonning noibi bo'lsa u o'sha qaytarilishi kerak bo'lgan narsalarni baytul qaytarish vojib uham ya'ni aniqki o'zini ho'ntagidan qilmaydi demoqchida yuz foiz endi yudalar sultonni unga o'ziga loyiq bo'lgan o'ziga ajratilingan ijobdan e boshqa narsaga haqqi yo'q ya'ni unga o'ziga ajratilingan oyligidan boshqa narsaga buni suqishga haqqi yo'q u sultonni yordamchilari boshqalari agar endi bundan boshqa narsaga ishlatsa pullarni davlat pullarini bu, bu noloyiq narsaga ishlatgan bo'ladi agar shunga izn berilsa ham unga izn o'zi joiz bo'lmaydi deyapti kimdir unga patvo chiqarib bersa hamda ya'ni en agar busa, u qilgan ishiga yarmaydigan darajada unga mol ajratilingan bo'lsa u musulmonlarni mollaridan oshiqchasini olgan bo'ladi ya'ni aytmoqchiki haligi u qilgan ishiga yarmaydigan darajada katta pul ajratilgan unga u qilmagan uncha pulga xarajatni musulmonlarni molini yegan bo'ladi deyapti unga unda haqqi bo'lmaydi aytdikku bizni mana o'sha ishtihonda o'zimiz ko'rgan narsa nechi million ajratishgan saudiyadan turib masjid qurasan deb borib bir chekkaga qishloqqa hech kim ko'rmaydigan joyga o'zini yoniga uyini yoniga masjid qurib qo'yibdi u ajratilgan pulga qarasangiz o'nta masjid qursa bo'ladi unaqangi masjiddan ikkinchidan u qurgan joyini qarang kim boradi uni qishloqchasiga katta masjid qurganda qurmaydimi shaharni o'rtasidan qursa ham maalan katta qilib o'sha masjidni odamlar bir gavjum joydan o'zini qishlog'iga atab olib borib qurib qo'ygan mana shuni aytyaptida unda u haqqi bo'lmaydi mana shunda unga qo'yib bergan odamga gunoh bo'ladi bu o'zi hali mol salomat bo'lsa haloldan bo'lsa deyapti hali ammo endi agar mol o'zi haromdan bo'lsa birovni pulini tortib olib bu ishni qilayotgan bo'lsa bunda qilinayotgan tasarrufotlar hammasi o'zi harom bo'ladi yana aytmoqchiki masalan bitta odam prezidentmi hokimmi ha bir ana sement zavodiga prikаz berdi bor olbbob tasa dedi masjidga dedi masalan o'n tonna sement dedi pulini bermadi harom o'shanaqa qilib masjid qurish deyapti ha temirchiga aytadi g'ishtzavodga aytadi bor deydi bir telichga g'isht to'kib ket masjidga olib deydi prezident cho'ntagidan bermaydiku doimo ana shu birovni molini tortib olish bo'ladi bu narsa harom bo'ladi bu deyapti egasiga qaytarish ke kerak bo'ladi olingan narsani prezident buyrug'i bilan hamma narsa bo'lib ketavermaydiu ya'ni yoki egasi yo'q bo'lsa merosxo'rlarga qaytarish kerak bo'ladi o'sha olingan pulni ya'ni agar merosxo'rlari ham uni topib bo'lmaydigan darajada bo'lsa uni endi baytul molga qo'yish kerak bo'ladi ommani pulida bu musulmonlarni puliga ishlatish kerak bo'ladi musulmonlar manfaatiga ishlatilinadi narsa yoki sadaqa qilib bor va uni olgan odam gunohdan boshqaga ega bo'lmaydi agar shunaqa qilib olib o'tiraversa ya'ni egasiga qaytarmay mana hadis keltiribdilar qosim i mao degan kishidan u kishi aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar kim bir gunohdan pul topsa keyin shu bilan o'hasala rahm qilsa bor baligi onasiga bir rahm qilib bir sovg'a ko'tarib bordida masalan tasavvur qilsangiz ha? haromdan topgan pulni o'zi yoki shuni sadaqa qilsa yoki olloh yo'lida infoq qilsa hamma shu qilgan ishlari bilan qo'shiladida jahannamga otlinadi mana mana oddiy odamlar hozir masjid qurgan deydi madrasa qurgan deydi xop qayerdan quryapti unga qaramaydi ana ana mulla ham chiqib shuni gapiryaptiku aytinglar masjidlarni ochib beryapmiz uni qilib beryapmiz buni qilib beryapmiz deb shunday deb buyruq qilishganmish unga kursida o'tirganlar qayerdan ochib beryapsiz masjidlarni degan odam yo'q ochib beryapmizmi bo'ldi deydi bu birinchidan ikkinchidan <imitation> endi aytdik masjidlarni ochib bergan bilan <imitation> uni hukmi joriy bo'lsa u masjidlarda ollohni hukmi joriy bo'lmasa nima kerak unaqa masjidni ochib bergani hammasi bilan qo'shib jahannamga otilinadi deyaptilar mana ammo agarda bino qilgan odam masalan haloldan pul topayotgan bitta tijoratchi bo'lsa endi va masjid qursa o'zi kelib u odam yoki bo'lmasam bir faqihlarga deb turib bir vaqf qilsa bir joyda ya'ni bu savob oladigan narsalardan bu deyapti o'zini puldan qilyapti endi bu odam va lekin halol kasb qilgan odamga o'zidan oshirib shuncha miqdorni chiqara olish u qiyin narsa ya'ni pul oshirib mashid qurish uncha muncha odamni halol topayotgan odamni qo'lidan kelmaydi demoqchi yoki zakotni to'liq chiqarib turib keyin yana shundan qalbidan chiqarib shu macjid qurayotgan odamni topish qiyin ya'ni ham zakot berib masalan zakotni endi masjidga ishlatib bo'lmaydiku zakotdan alohida yana masjidga pul ajratib shunaqangi darajada sahovatli odam topish qiyin deyaptida De. masjidga pul ajratganini qarasang yo haromdan topgan bo'lib chiqadi yoki zakotini bermay masjidga pul sarflayotgan bo'ladi nima kerak unaqangi macjid zakotini bersin avvalo egalariga ge. endi unda aytaylik masjidga zakot berish mumkin emas masjidga ishlatish uchun masjid zakotga haqdor joy emas masjid ya'ni mana bunaqangi bino bu zakotdan bo'lishi joiz emas deyaptilar mana ya'ni masjid qurilishligi madrasa qurilishligi ribotxona qurilishligi va endi bu odamni niyati salomatligi qayerda maqsadi xolisligi ya'ni masjid qurgandan keyin endi u riyo kiradiku odamga e masjid qurgan paloncha deydi keyin bugungi kunda o'zi madrasa qurish xatar deyapti qarang buni javzi bunio'sh ming yil avval aytyapti besh yuzinchi yillarda nimasi endi madrasa qurishlik xatar chunki aksar mutafaqqihlar ilmi jiddolga berilib ketgan bo'lgan madrasaga kirib olib qo'rqqa yeb yotib ha, misrda ham aytdikku ahvolni qu'rqqa talash tortish qilgan boshqa qilgan shunaqangi narsalar yoki bugungi kunda madrasada saram ila yetishirib odam bo'lmaydi madrasaga davlat ro'yxatdan o'tgan madrasaga kirib ke o'qiyotganlar illo unda ajrab chiqib keyin o'zi ilmini olsa mayli endi yani boshqa gap va shariat ilmlaridan yuz o'giradi ular deyapti qarang va masjidga borib kelishlikni ham tark qo'yadi kerak bo'lsa madrasada yotadi turadi o'sha yerda va madrasa bilan va quruq laqablar bilan qanoatlanib qolishadi ya'ni o'quvchi tolib degan quruq nomlar bilan o'zlariga o'zlari mahliyo bo'lib o'tiraveradi deyaptida ammo endi so'pilarga ribotxona qurish bo'lsa sakraydigan joyda u so'pilarga bu umuman sa o'zi asli yo'q narsa deyapti masjidni yonidan bitta so'pilarga sakrash uchun joy qurishlik chunki jumhur mutasavviflar u jaholat va dangasalik gilamiga o'tirib olgan ya'ni ular o'sha ribotxonani tanballik joyi qilib olgan ribotxonasini so'ngra ularni bir iddao qiluvchisi muhabbat va allohga yaqinlikni iddao qiladi va ilm bilan shug'ullanishlikni esa karih sanaydi yoqtirmaydi yani, dangasalikni afzal ko'radi va ular masalan o'sha katta haqiqiy zohidlar sarriy junaydga o'xshagan zohidlarni odatlari va siyratlarini tark qilib qo'yishgan ya'ni ular yo'ldan yurmaydi ular ular qo'rqib farzni ado qilishga qanoatlanib olgan ya'ni bir tuzuk nafl ibodat ham qilmaydi o'zi va yirtiq yamoq kiyim kiyish bilan o'zlaricha o'zlari rozi bo'lib o'tirib olishgan ularni dangasaligiga tegin tomoqligiga yordam berish joiz emas yaxshi emas ya'ni urbotxona qurib bersang tanballigiga u joy ochib bergan bo'lasan deyaptida va unda savob ham yo'q shuning uchun ham bugungi kunda masalan o'sha toliblarga yaxshilik qilayotgan odamlar aytyapmizku u bersam bo'ldi emas iloji boricha o'sha berayotgan odamni mas'ul qilib berish kerak sizga beryapmiz biz pullarni masalan domlasiga aytasizda siz qarang u bar tegin tomoqlarni to'dalab boqib yotmang bu yerda endi o'qisin o'qimaganini haydang bu yaragani o'qisin bu hujra qilsa masalan bitta odam madrasa ochsa yoki bo'lmasa kichkinagina ana shunaqangi qilib unga ta'kidlab turishlik kerak bo'lmasam rostdan mana ko'rdikda bu narsani hayotda biz barzi tegin tomonlarn tiqilib oladi bitta hujra ochsangiz bari dangasalar o'qimaydiganlar tiqilib oloadi kelib masalan shu uchun ham mana shunaqa bo'lmaslik uchun aytyaptiki ularga yordam bermaslik kerak deyapti xullas maqsad mana bu bizni o'zimizni gapimiz emas bu gaplar gaplarbundn ming yil avval aytyaptilar a bugungi kundagi masjidlarni ko'rsalar ular o'sha masid diror deb e'lon qilardi u rasululloh zamonida munofiqlar qurgan mashidlar borku o'shanga o'xshagan masjid deb e'lon qilardi bugungi kunda bunaqangi tog'utlarni qurayotgan masjidlarni ko'rsalar u kishi keyingi fasl ikki yuz oltmish to'qqizinchi fasl riyo amalni zoya qiladi ya'ni odam riyo qilib qilgan amalini habata qiladi men odamlarga zuhd bilan o'zini ko'rsatadiganlardan ajablanaman deydilar endi yani bu kishini zamonlarida aytdiku ki, ko'pincha shu zohidlar bu ishganlarni qilgan shuning uchun ham ha deb o'tsa ham qaytsa ham zohidlarni misol musalk, qilaveradilar u kishi aynan ularga xos emas kim bo'lsa ham o'zini ko'z ko'z qiladigan odamga ajablanaman deyaptilar bu bilan o'zini ko'z ko'z qilishligi bilan amalini u odam odamlarga yaqinlikni istaydi qalbiga ya'ni e zo'r ekan bu odam deyishlarini istaydida va unutib qo'yadiki ularning qalblari o'sha amal qilinadigan zotni qo'lidaligini yani ya, masalan <laughs> siz riyo qilib bitta odamni ko'ngliga kirmoqchisiz bilmaysizmi uni ko'ngli <laughs> ham ollohni qo'lidaku uni ko'nglini sizga burib qo'yish <laughs> yoki sizdan nariga burib qo'yish u ollohni qo'lidaku ming unga yalinib yalpayib o'zinizni ko'rsatganingiz bilan masalan olloh uni qalbini sizga nisbatan burib qo'ymasa u sizga qalbi burilmaydi uni endi bu odam o'zini amaliga rozi bo'lsada endi yani alloh deyaptik endi qachonki olloh seni amalingga rozi bo'lsada qachonki olloh seni amalingni xolisligini ko'rsagina qalblarni senga qaratib burib qo'yadi agar olloh seni amaling xolismasligini ko'rsa qalblarni sendan burib qo'yadi ya'ni gohida riyo qilib bitta odamni ko'nglini o'zingga burish uchun amal qilasan lekin aksiga oladi olloh uni ko'nglini sendan burib qo'yadi sen uni ko'nglini ovlash uchun qilasan o'sha amalni lekin olloh burib qo'yadi nimaga shunday bo'ladi chunki ixlos bo'lmaydi ixlos bo'lsa agar unaqa bo'lmasd ya'ni kishi masalan agarda qalblar unga qarashligiga qarab amal qilsa shirkka aralashgan bo'ladi alloh qarashligiga qarab amal qilish kerakda qalblar unga burilishligiga qarab emas chunki kim uchun amal qilinayotgan bo'lsa o'sha zotgagina nazar solish bilan qanoatlanish kerak ya'ni ollohga boshqa birov sizni amalingizni ko'rib sizga bunday nazar tushishligiga amal qilmaslik kerak ixlosning zaruratlaridan biri kishi qalblar unga qarashligini qasd qilmasligi ixlos uchun eng kerak narsa ya'ni odamlar sizga qarashini qasd qilmasligingiz kerak Da, bar lekin, Belki, tursu, bu to'g'ri iç hosil bo'ladi baribir ham lekin qasdsiz bo'lishi kerak balki shuni yomon ko'rib turishligingiz kerak nima demoqchilar qanchalik ixloslik bo'lmang ich ichizda baribir shu odamlar bilishiga odamda muhabbat bo'lib turadi uni yomon ko'rasiz siz ni men odamlar uchun qilganim yo'q deysiz va odamlar shuni bilib qolsa sizni maqtaydi ichingizga yoqib ketaveradi shu aslida lekin o'zi yoqtirmaysizsu ey men odamlarn yoqtirish uchun qilganim yo'q mavuia nima bo'lyapti menga deysiz ana shunaqa qilib kurashib tursangiz bu ixlosga zarari yo'q deyapti o'zi hadis kelganu bu sohada sahobalar so'rashgan ya rasululloh bitta odam amal qiladi keyin odamlar uni bilib qoladida maqtaydi yoqadi bu unga boshida ixlos bilan qilgan lekin odamlar maqtagani yoqyapti baribir ham riyomi shu deganda budeganlar bu dunyodayoq mo'minga berilgan xushxabar ya'ni shu ollohni rozi qilgani uchun olloh odamlarni ham undan rozi qilib qo'yganligi alomat bu olloh ham undan roziligiga lekin endi odam ana shu paytda shunga kurashmasligi ana shu amalni xaata qiladi odamlar maqtaganda maqtanib endi yalpiyib ketaverishligi ya'ni o'zidan ketib erkalanishligi masalan odamlarga yanada yoqishga harakat qilaverishligi o'zini tergamaslik ana shu narsa bu riyo deyiladi shuning uchun aytyaptilarki bu hislat ya'ni odamlar qalbi unga qarashi hosil bo'ladi lekin u qasdsiz bo'ladi u va odamlar unga qarashligini yomon ko'rib turadi kerak bo'lsa odam haligi o'tgan darsda bir kishini qissasini keltirdilar u sadaqa qilgan keyin sadaqa qilgan odami butun minbarga chiqib uni mashhur qilib yubordi yoqtirmadiku o'sha kishi o'shanda uni borib keyin kechqurun uyiga aytdi u kishini nimaga bunday qildingiz meni mashhur qilmang odamlarni ichida deb va inson bilsinki uning amallarining hammasi xoliq uni bilib turibdi yoki aytyapti ekanki odamlar ham umuman olganda baribir amallaringizni biladi baribir ya'ni odamlar uchun qilmang olloh uchun qiling baribir alloh ko'rsatib qo'yadi demoqchi odamlarga haloyoqqa jumladan bo'lsa ham ko'rsatib qo'yadi to'g'ri masalan har bitta amalingizdan odamlar xabar topmasligi mumkin lekin sizni aytyaptiki umuman olganda qalblar sizga yaxshi odam deb guvohlik beradi deyapti qalblar solih odamga solih deb guvohlik beradigan bo'lib qoladi amallari sababdan alloh sizni mana shunday qilib qo'yadi agarh ki hech kim bu odamdan unaqangi solihlikni ko'rmagan bo'lsa ham shu guvohlik beradigan qilib qo'yadi alloh taolo aksi ham xuddi shunday masalan shu sarom mulla deyilayotgan odamlar o'zini bir o'ylashligi kerak nima uchun butun hamma yaxshi odamlar ularni yomon ko'radi baribir o'zlariga o'xshagan iymoni zaif hayot dunyoga berilgan havo nafsiga berilgan kechagina iymonga kirib hali iymon lazzatini tushunmagan odamlargina ularni yaxshi ko'radi ana shuni o'ylash kerakda alloh taolo bekorga bir solihlarni qalbida bir odamga nisbatan nafrat paydo qilmaydi ixlossiz bo'ladi u odam o'shanda bekorga <imkirke> alloh taolo bir solihlarni qalbida bir solih odamga nisbatan muhabbat paydo qilmaydi bu u solih odamni ixlosidan darak bo'ladi ammo kimiki amalidan odamlar ko'rishini maqsad qilsa uning amali zoya ketadi chunki xoliqni huzurida qabul bo'lmaydi bunaqa amal natijada xalq huzurida ham qabul bo'lmaydi yani, o'zi xoliq huzurida maqbul emas narsa xalq <halk> huzurida maqbul bo'lmaydida unda haligi hadis borku olloh bir odamni yomon ko'rsa jabroilga aytadi jabroil uh, farishtalarga aytadi yer yuzida keyin maqbulmas odamga aylanadi degan de aksini xuddi shunday bir odamni yaxshi ko'rsa alloh jabroilga aytadi jabroil maloikalarga keyin yer yuzida maqbul odamga aylanadi degan de o'sha hadis bu yerda hozir masalani yechimi bo'ladi ya'ni alloh huzurida maqbulemas odam xalq huzurida ham maqbulemasga aylanadi albatta bu yerda xalq deganda de, ham yana aytyapmiz o'sha iymonli xalq posiq pojirlarga ham ma'qul bo'laveradi ularga chunki ularning qalblari undan burilib qoladi ya'ni mo'min musulmonlar qalblari unaqangi posiq odamdan yuz o'giradi qarabsanki ilmi ham zoyi ketadi va umri ham zoyi ketadi mana ibn husayn xabar qildi bizga deb isnot bilan keltirgan ekanlar abu said hudri roziyalohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlar لو ان احدكم في صخره صماء ليس لها باب ولا قوه لا خرج عمله للناس ما كان اگر agar birlaring hammayog'i birk bir xarsang toshni ichiga kirib amal qilsa ham eshigi ham yo'q teshigi ham yo'q bir toshni ichida albatta uning amali odamlarga chiqib ketadi qanaqangi odam bo'lishidan qat'iy nazar va nima amal qilishidan qat'iy nazar ya'ni bu mubolag'a bu masalan eshigi ham teshigi ha yo'q bitta toshni ichida yerkinib olib amal qilsang ham yaxshilik bo'lsa yaxshilik deyilyapti yomonlik bo'lsa yomonlik odamlarga chiqib ketadi baribir endi bu narsa o'sha olloh uchun amal qilmoqchi bo'lgan odamga tasalli posiqqa esa tanbeh bu olloh uchun amal qilayotgan odam qo'rqmasin baribir bir kun odamlarga yetib boradi yaxshiligingiz baribir baribir odamlar bilib sizni yaxshiligingizni e'tirof etadi olloh uchun qilavering aytmang o'zingizni ya'ni va o'z navbatida u posiq ham <muchas> bo'lzi hammani kiydirib ketyapman hammani aldab ustidan kulib yuribman deb o'ylamasin baribir bir kun chiqib ketadi uni bunaqangi fisqi haligi hadisda ham aytdiku kim agar bir amalni maxfiy qilsa olloh unga albatta oshkoralik libosini kiydiradikimki bir amalni maxfiy qilib qilsa albatta olloh unga oshkoralik libosini kiygizadi yaxshi bo'lsa yaxshilik yomon bo'lsa yomonlik libosini ya'ni hammani ichida baribir bir kun odam kimligi fosh bo'ladi shuning uchun ham banda ollohdan qo'rqsin va maqsadi maqsad qilsa foyda beradigan odamni maqsad qilsin yoki zotni ya'ni olloh u maqsad qilsa maqsad qilganligi foyda beradigan zotni qasd qilsin degani oallohni qasd qilsin boshqa odamni maqsad qilganingiz bilan sizga bir tillik foyda berolmaydi dunyoda ham oxiratda ham va tezda o'lib ketadigan u ham boshqalar ham yo'q bo'lib ketadigan odamlarni maqtovi bilan shug'ullanmasin ya'ni unga qarab amal qilmasin odamlar maqtashiga qarab demoqchi olloh sizni yaxshi ko'rishligi uchun amal qiling xullas ana shu riyo demak mana shunaqa narsa odam amalini zoya qiladi bundan ogoh bo'lish kerak keyingi fasl bunga haligi oyatda ham dalil qilsa degan alloh taolo ayting xohlagan ishlaringizni qilinglar albatta hali sizlarni qilayotgan ishlaringni olloh ko'radi va rasuli ko'radi va mo'minlar ko'radi degan alloh taolo shu oyat ham dalilki inson nima qilsin baribir olloh uni ko'radi va payg'ambar alayhissalomga ko'rsatadi va mo'minlarga ko'rsatib ki qo'yadi kimligini posiq bo'lsa posiqligini solih bo'lsa solihligini keyingi fasl ikki yuz yetmishinchi fasl <hângan> qachon insonda agar ruxsat voqe bo'lsa boshqasiga undaydi odamni ya'ni masalan gohida bitta fatvo bo'ladi bir narsaga ruxsat bergan joyi ham bo'ladi qarsangiz o'zibunday shubhali lekin ruxsat ana shu ruxsatni qilsangiz ruxsat boshqaga undaydi sizni ruxsat ruxsatga keyin u makruhga keyin u haromga keyin u kabiraga keyin u shirkka ketaveradi bu haligi gunohlar o'rtasida bunday to'sib qo'ygan bir to'siq yo'qda u bittasi bittasiga bo'yanib ketaveradi shuning uchun aytyaptilarki kim agar <laughs> ruxsatlarga tushsa o'zi boshqaga ham o'tib ketib qoladi bunda haligi rasul hadislarni keltirsalar <laughs> yaxshi bo'lardi bo'lardidnlaku kim bir <laughs> chegarani atrofida o'rmalasa <laughs> chegaradan o'tib ketib qoladi aroqqa qarab ya'ni bunday o'ynashaverishga haqqi yo'q hech kimni ruxsat ruxsat hamma ishni qilaverishlikka ruxsatga yaqinlashgan odam o'z o'zidan noruxsat narsaga ham tushib qoladi ya'ni boshqaga o'tib ketib qoladi Aytadilar aytadilarki bizni oldimizga ajam diyorlaridan ba'zi uholar keldi faqiqlar u o'zini yurtida qoziimish u men qarasam uning ulovida tillani ko'rdim ya'ni eshagiga tilla osib qo'yibdida endi shu darajada dunyoga berilgan demoqchi bo'lyaptilar eshakka tillani nimaga osasan va o'zi erkak odam tilla osishligi ham mumkin emasku o'zi ya'ni yana unda kumushdan bo'lgan idish tovoqlar bor ekan yani. mumkin emasku buham erkak kishiga yani, qozi yana bu yana yani, ko'p shunaqangi muharramatlar bor shunda men aytdimki endi bunaqangi odamga ilm nima foyda berar ekan dedim ya'ni bunaqangi de, yani, de, bu de ilm o'qib endi go'r bo'larmizi qozi bo'lib deganlarda harom harishni qilib yuribdi qozio allohga qasamki o'ziga quruq hujjatni ko'paytirgan xolos bilim o'qibi qarshi hujjatni o'ziga endi ana shunday bo'lib qolishligining bularni eng katta sababi deyaptilar saraf solihlar siyratidan ularni ilmi kamligi boshqa narsada ilm ko'p bo'lishi mumkin aytamizku haligi sarih kitoblarni sandiq sandiq o'qib tashlagan bo'lishi mumkin lekin saraf solihlarni siyratini o'rganmagan bo'ladi va o'sha rasululloh alayhi rasulullohlayhi siyratlarini o'rganmagan bo'lishadi ular umuman olganda johil emas deyaptin lekin ular xilof ilmi bilangina mashg'ul yana qarasang unday qilsang di bular bunday qilsam deb bular bo'masa to'rta mazhab bor bo'lmasa yigirmata mazhab bor deb tashlaveradiku ba'zilarga qarsangiz ana shu quruq haligi yuzaki ilmlarni bilish deganida u saraflar hayotini o'rganish kerak masalan mana qur'on qissalarini o'rganyapmiz qarang ana shu narsalarni o'rgansa odam saoulla bo'larmikan qarang yoki shu bir munofiq bo'lib qolarmikan shu narsalarni o'rganib amal qilsa odam hech qachon unday bo'lmaydi inshaalloh nimaga odamlar hozir bo'lsa qur'on o'qib bo'lsa ham hadis o'qib bo'lsa ham shunday qilib yuradi qur'on hadisdan faqat zohiriy narsalarni qarangan shunaqa va ular quruqqa ma'rifatni pustlog'i bilan oldinga o'tishni qasd qiladi ya'ni haligi ilmni yuzasini olib demoqchi hammani to'riga o'tib olishni qas qiladi va hadis eshitsa ularga foyda qilmaydi eshitgan hadisi u yogdan kirib bu yog'ida chiqib ketaveradi bunday magzini chaqib eshitmaydida hadisniyani va saraflar siyratiga nazar solmaydi sultonlarga aralashadi deyapti qarang yuqmayida ilm undan keyin keyin ularni ziynati bilan ziynatlanishga zinatibalan, muhtoj bo'ladida deyapti masalan sultoni oldiga kirib chiqqan odam galtutksiz kirib chiqa oladimi kostyum shimsiz o'sha kiyish kerakda end i sulton oldia kirgandan keyin o'shanaqangi kiyimini bular ham ana shu o'zicha bunday ruxsat ruxsat deb turib qilganda qarasang oxiri sultonga o'xshab tilla kiyadigan bo'lib qolgan deyaptida kumush idish ishlatadigan bo'lib qolgan ha ularga gohida xayol keladiki ha endi bu narsa unchalik emasku qorib degani ya'ni unchalik yomon ish emasku siyosatku deydi boshqa deydi endi ularni bu narsa xayoliga kelmasa ham ularga havoi nafsi g'olib bo'ladi hech narsa ularni to'xtatmaydi ularga gohida shunday gap xayoliga keladi aytadilarki ha endi buni chidasa bo'ladi ha ular endi ilm bilan shug'ullanayotganligini evaziga bu kechiriladi deb ba'zilar o'zlarini avreydi deyapti ya'ni masalan hozir bizda ham shunaqa gaplar borku shuncha xizmat qilib yuribdi shuni bil ha o'zing shuni ham qilgani yo'qku boshqasini qo'y nima ishing bor deb unga hujjat chiqarib berishadi ilm bilan shug'ullanib yursa endi unga mumkin goyoki hamma narsani qilishlik so'ngra ular ulamolarni ko'radilarki ulamolar ham gohida endi o'shalarni dunyosidan bir narsalarga erishay deb ularni izzat ikrom qilib yotadi ularga munkarni inkor olmaydi ulamolar ham ular keyin shundan aldanadi yani masalan bugungi kunda ham qarasangiz bitta muftini oldiga borib olib mana man degan imom ham mana man degan ilmli odam ham e muftijon hazrat qiladiku unga endi undan nimagadir erishish keladi chunki inkor qilolmaydi uni qilayotgan ishlarini a ular keyin taltayadi demoqchi shuning uchun ham haligi darsda aytdikku bir maqol bor arablarda shayx uchmaydi uni muridlar uchiradi nima degani bu shayx ya'ni o'zini kimligini biladi uni muritlar uchirib yuboradi hadidan oshirib bu narsa aslia ma'qul bo'lsa ham hadisdan olingan rasululloh rasululldeganlar nasroniylar isob maryamni hadidan oshirib yuborganday meni hadimdan oshirmanglar deganlar ana shunday qilib hozir mana ochiq hozir qarang mana aytyapman ahli ilmlarga til tegiraverish deb gapiradi qarasangiz bu men ahli ilimman deganimi qanday uyalmay shunday deydi odam o'zini ahli ahliim deb gapiradi ya'ni boshqa birovga til tegirgani uchun aytmaydi unga til tegirsangiz shunday deydi olimlarni go'sht zaharlik deydi bu bilan men olimman demoqchi bo'ladimi qanday shu xulosaga kelib qolgan desangiz ana shu atrofdagi johillar uni ko'taravergandan o'zi shunaqa odamlar bunday o'tkazib so'rash kerakda o'zingni o'zingni tani kimsan sen nechta kitob o'qiysan masalan bir yilni ichida ayt ay, ay. shu bir vaqtlar shayxni oldid o'tirib to'rtta kitob o'qib chiqani bilan o'zini ahli ilm olim deb o'ylaydi bunday qarasin o'zini hozir masalan De... nima ish bilan shug'ullanyapsan sen nechta kitob o'qiyapsan kuniga masalan nima dars qilyapsan nima o'rganyapsan nima o'rgatyapsan odamlarga desangiz bir tayinlik ish yo'q shu jumada ma'ruza qilib beradi kelib u yoqqao' buyoqqa o'tib to'y marakaga borib ma'ruza qilib beradi shu bilan o'zini ahli yani ilm deb o'ylaydi ilm cho'qqisiga chiqqandek men shu ilmga nisbat berilgan odamlarni ko'rdim ba'zilari murdonlarni o'ziga hamroh qilib yuradi murdon degani haligi soqoli chiqmagan yigitchalar bu xatarda bu u i odamlar gunohsanamay qo'ygan bo'lsa ham ulamolar qaytargan bundan hadislarda qaytarilgan haligi soqoli chiqmagan o'spirin yigitchalarni oldida olib yurishlikdan chunki aytdikku bu narsa o'sha bachabozlikka sabab bo'ladi va qullar sotib oladi o'zlaricha o'zlariga har xilidan bunday ishni qilayotgan odamlar oxiratdan umidini uzganlar qiladi bu ishni ya'ni <hale> ge, <laughs> alayhim haligimulani dunyoda hosil qilib ladida ular atroflarida bolachalar aylanib yuradi deb jannat sifatida aytilganu ular dunyoda hosil qilibvuadi shu narsalarni hamma yeb yugurib atrofni aylangan xizmatkorlar cho'rlar va men shunday odamlarni ko'rdimki o'sha ulamolardan saksonga kirgan hali ham shu holatda lekin yani mashatga berilgan atrofida cho'ri yiqqan xizmatkor yiqqan shuning uchun ham dinini saqlayman degan odam ollohdan qo'rqsin oxiratga ishongan odam ollohdan qo'rqsin yoki oxiratga ishonsin bunaqangi qilib dunyoga berilmasin endi bu kishi o'zlarini zamonlaridagi h dunyoga berishlikni aytyaptilar biz buni hozirgi zamon ko'rinishlarini aytdikku masalan kiyayotgan ki kiyimlarini qarasangiz bitta tuflisi masalan ikki uch ming dollarlik bir ellik dollarlik tufli kiysa ham bo'ladi to'g'rimi nima kerak o'sha iki ming dollalik tufini kiyi masalan bitta soati o'n ming dollarlik yigirma ming dollarlik bu narsa desangiz hazsad qilyapsan deydi endi qizig'i shuncha narsani yeb ichib ular faqat ko'ziga tashqaridagilar qayda yashayapti bular degan gap keladi hayoliga uyalmaydi o'zing sen qara ahvolingni o'zing kiyayotgan kiyimingni qara yurayotgan narsangni qara minayotgan moshinangni qara oxiratga ishongan odam mana shunaqa bo'lmasligi kerak kerakana shunaqangi fosilt ogoh bo'l biz o'zi bobimiz nima haqida edi ruxsat deb turib mana shunaqa narsalarga kirib ketib qoladi odam ruxsat deb turib va o'sha g'olib havoi nafslardan ogoh bo'l mana o'zimizda masalan haligi yeah, yeah. olimlarni yashagan siyratini bilamiz shayxlarni masalan yashagan hayot tarzini qarasangiz ha yeb ichish endi harommi nima kiyish harommi yaxshi yashash harommi deb isrof darajasiga o'tib ketganmi yo'qmi o'zingiz ayting ha shunaqa o'tib ketadi isrof darajasiga yeb ichish harommi deb masalan bos bosib tashlab hamma narsani achib ketgan boshqa va haligi qizg'anchiqlik darajasiga o'tib ketadi ruxsat odamni shunaqangi darajaga olib borib qoladi ya'ni sen agar bir narsaga kirishga ruxsat deb o'zingcha bahona qilsang bu seni qolganlariga yetaklab ketadi keyin undan chiqolmay qolasan chunki havo nafsing o'rganib qolgan bo'ladi ana shunaqangi hayotdan chiqaolmay qoladida unaqangi odamlarga qamayman deb qo'rqitish shart emas keyin surgn qo'iorman desangiz ham ho'p nima deysizlar to'xtanglar men aytganlaringni qilaman deydi o'rganib qolganda o'shunaqangi hayotga shuning uchun men nasihatimni qabul qilgin misrga keldi bittasi shunaqalar toshkentda endi hamma yoqda qo'lini o'ptirib yurgan hamma uni bunday domlajon domlajon qilib yurgan endi o'sha zamonlarda birinchi biz misrda o'qib yurgan vaqtlarimizda qimmat r ikki yuz dollarlik bir kvartira olib berdik o'zimiz bir undan ham arzonga turardik endi to'rt xona har xil jihozlar bilan jihozlangan kelib turib sassiq qilib hamma yoqdan jirkanib tunib menga bu yerda ilm yo'q ekan men hamma narsani o'rgangan ekanman deb qaytib ketibyubordi keybilsak ana yuribdi ekan toshkentga borib katakon bo'lib haliham qo'lini o'ptirib endi maqsadim mana hozir aytayotganlaridek mana shunaqa odamlarga shu o'sha hayotidan ayrilib qolganini o'zigina katta musibat u boshqa musibat qo'ying hali shart emas unga nafsi o'rganib qolgan shu narsaga shuning uchun ham sen meni nasihatimni qabul qilgin deyaptilar va o'sha bir parcha nonga qanoat qilaver shunaqa bo'lib yashayver va dunyo egalaridan uzoq tur agar havoyi nafsing qichqirsa ya'ni xohlasa bir narsalarni ana shu yuqorida men aytgan gaplar uchun havoyi nafsingni tarqil u narsalarni va ehtimol senga havoyi nafsing aytishligi mumkin ha palonchani ishi ham haqiqatga yaqinku axir ya'ni u darajada bir zarolatda emasku shunday qilib yashasa ham bo'ladiku deyishi mumkin nafsing senga lekin baribir sen unday qilma palonchaga qarama deyaptida palonchani yashashligiga qarama chunki uning yashashi bunday haqiqatga yaqindek ko'rinsa ham bu uni boshqa narsaga yetaklab ketadi keyin tuzalish qiyin bo'lib ketadi shuning uchun ham hayot qiyinchiliklariga sabr qil va hao nafs egalaridan uzoqlash kishining dini mana shu siz salomat bo'lmaydi tamomiy bo'lmaydi har qachonki ruxsat voqe bo'lsa bandani hayotida ya'ni ruxsat ruxsat deb har narsani qilaversa bu narsa odamni boshqa narsalarga ham undayuboradi xuddiki qirg'oq bilan to'lqinga o'xshaydi u ya'ni masalan de dengizda qirg'oqiga bir narsani qo'yib qo'ysangiz yarim soat o'tgandan keyin qarasangiz yo'q bo'ladi o'sha narsa qanday qilib to'lqin sekin sekin kelaveradi kelaveradi kelaveradida haligini olib ketib qoladi dengizn ichiga ana shunga o'xshaydi ya'ni ruxsat ruxsat har narsani qilaverish qarasang bir vaqt keyin u cho'kib yotgan bo'ladi deyapti zalolatni ichiga va bu sening hayoting taam ta bo'lsin ya'ni yegin bundayrog'ini yegin deyapti kiygin bundayrog'ini kiygin ana shunday qilib yashagin va va bir yuzdan ko'ra yorug'roq bir yuz bo'lsin bu o'zi bir necha kun dunyo ana shunaqa o'tib ketadi ya'ni ana shu hamma bunday rog'iga ko'naver demoqchilar ya'ni o'sha kecha aytgan narsamda rahmulloh haqida tush ko'rdim de deganimda endi eslayapman asosan mana shu narsani ukishii um, hayotda ko'rdim ya'ni bunday qarshida odamni agar ikkita yo'l tursa dunyoga ge, egallagan dunyo berilgan olim bo'lish yo'li yoki mana shu ibn mjoziga o'xshab shu zo'rg'a yashab kunini ko'rib o'tgan olim bo'lish yo'li tursa o'sha shunaqangi yo'lni tanlash kerak oddiygina yashab o'tib ketadigan ana shu bunday daraxtni cho'zilishligiga sabab bo'ladi odamni daraxt o'sishligiga yani, uzun uzun o'sha ilmi uzoq zamonlar davom etishligiga sabab bo'ladi Xo'p, keyingi fasl hikmatul xoliq al uqul. xoliqning hikmati aqllar ortida 271 fasl ya'ni aqllar hamma hikmatni idrok qila olmaydi. bunga o'xshagan faslni avvalam o'tgandik biz kim Alloh azza jallani buyukligiga tafakkur qilsa aqli uchib ketadi ya'ni aqliga sig'dir olmaydi ollohni buyukligini chunki u shunday narsaga muhtoj bo'ladiki ollohni tanigan odam bir mavjud zotni isbot qilish kerak uning vujudini boshi yo'q masalan ollohni biz isbot qilsak haqligini iymon keltirsak ana shu narsaga iymon keltirishga majburmiz ya'ni u shunday ki yani, zotki mavjud lekin avval yo'q endi ko'pincha mana shunday odam bir to'pikka kiradi masalan hozir bir dahriy bilan o'tirib gaplashsangiz u sizni mana shu tomondan ushlaydi siz aytasizki masalan odam nimadan yaralgan deysiz u aytadiki maymundan deydi dahriy op maymun nimadan deysiz ha maymun deydi bir boshqa molekuladan deydi molekula nimadan yaraligan ha bir u ham shunaqangi bir balodan yaralgan va hokazo suvdan yaralgan suv nimadan yaralgan undan undan oxiri bu joyga boradiku keyin siz aytasizki ana shu borgan joyi olloh deysiz to'g'rimi birinchi uni boshlagan zot u keyin aytadiki sizga ha deydi to'g'ri xo'p keyin ollohni kim unda paydo qilgan deydi sen bu qoidang bo'yicha hamma narsani nimadir paydo qilyaptiku mana ana shu paytda odam gohid kerak bo'lsa a bilan o'zi ham o'rtada bo'lib ketishligi mumkin chunki rostdan bunday r zanjir borib to'xtash kerak bu joyga ha ollohni boshi bo'lmagandek deydi maxluqlarni ham boshi yo'q deydi u aytadi ana shunda odam nima deyishini bilmay qoladi siz iymon keltirsangiz shunda nima deyishlikni bilmay qolsangiz ham taslim bo'lavering deyapti chunki olloh aqllardan ustun zot shunday zotga iymon keltirasizki mavjud deysiz boshlanishi yo'q lekin deysiz buni lekin his taniy olmaydi ya'ni his qil olmaysiz bu narsani aqlga sig'dira olmaysiz lekin aql zaruriy iqror bo'ladi bu narsaga aql iqror aqlni ibodati ana shu uni avva o'tdikku aql ham bir joyda bir masalan bo'sh kelishi kerakku ana shunaqa qilib aql bo'sh keladi aql ana shu iqrordan keyin hayratda qoladi lekin ollohni fe'llarini ko'rasiz uni mavjudligiga dalil lekin iqror bo'lasiz oxiri va ollohni mavjudligi maxfiy narsa emas ya'ni keyin olloh gohida taqdirda shunday ishlarni joriy qiladi agar shuni borligiga bir dalil bo'lmaganda odamni bu inkor qilibborishligini keltirib chiqarardi aytmoqchilarki bir taqdirlarni olloh joriy qiladi shu ollohni hikmati bor degan narsaga iymonizgina sizni ushlab turadi aks holda ey bunaqa narsa yo'q deb yuborishligingizga majbur bo'lib qolasiz masalan qarang bani isroilga dengiz yorib beryapti bu narsa o'zi olib qarganda boshqa xoliqdan boshqa unga qodir bo'lmaydi dalilda bu xoliq borligiga va muso alayhissalomn asolarini ilonga aylantirib beryapti qarang olloh xoliqdan boshqa hech kim bunga qodir bo'lmaydi so'ngra yana asoga aylanyapti va ular yasagan narsalarni yutib yuboryapti sehrgarlar yasagan narsani va yutiborib ham qarang bir joyi ziyoda bo'lib qolmayapti lekin ya masalan ilon bir narsani yesa ham to'payib qoladiku qorni haligi muso alayhissalomni asolari haligilar yasagan ilonchalarini yutib yuborgani bilan bir joyi burtib unaqa to'payib qolmagan bir joyi burtib qolmagan qanday bunday bo'lyapti qayerga ketdi u narsalar ya'ni bilib bo'lmaydi ui endi bundan keyin bir bayon bormi deyapti ya'ni ilohni bir haqligiga endi qarang sehrgarlar iymon keltiryaptida shuncha mo'jizalarni qilayotgan Alloh firavn ularni xochga osishligiga qo'yib beryapti hozirgina mana bu asoni ilonga aylantirgan Alloh. a shu aso bilan man ulgur firavnni yutkizib yuborsa bo'lmasmidi shu bechora yig'rganlarni azob berib xochga osib o'ldirib yotdi u ko'ryapsizmi Allohning ishlari oldi odamning aqli lol qoladi Alloh man qilmadi firavnni ya'ni qo'yib berdi osishligiga hozir ham mana bittasi aytyapti qarang saudiyaga ham kirib borishlikdan xavf bo'lganligi uchun haligi koronavirusni saudiya umrlarni bekor qilibdi desa bir o'zbek chiqib gapiryapti xudo qaramasmikan saudiyaga deyapti qarang ana shu narsalarni tushunmagandan qarang kofir bo'lib yuribdida shu odamlar ha olloh taolo qo'yib beradi o'ziga gohida qarab turgan bo'lsa ham bir narsalarga mana shu firavnni o'ldirishga qodir edi lekin qo'yib berdi o'sha sihrgarlarni o'ldirishga nima uchun hujjat qoyim qildi fir'avnni bo'yniga a ertaga uni jahannamda yondiraman deganda nimadir ishi uchun yondirish kerakku ana shu uchun qo'yib beradi alloh taolo zolimlarga mana bugungi kunda ham qarasangiz mana shu putinni mana bashor asadni hamma qarg'aydi olloh jahannamdni yondirsin shuni deydi ha olloh jahannamni yondirish uchun u ham bugun ollohni bandalarini yondirish kerakda qanday yondiradi olloh zolim uni qiliami qilmagan ishi uchun jahannamga yo'q odamlar ana shuni tushunmaydi olloh shuning uchun qo'yib beradi ya'ni ambiyolarni qarang ochlik qatl qilinish bilan imtihon qilinadilar alloh qo'yib beradi shuni masalan zakora alayhissalom aralab tashlanganlar qo'yib bergan olloh taolo yahoyo alayhissalomni bir zoniya o'ldirgan endi zoniya borib turib podshohga aytgan aslida aytilganda zoniya to'shakka chaqirgan u kishini unamaganlar o'ldirtirgan keyin alamidan haligi zoniya yahyo alayhissalomni boshini uzdirib kelgan podshohga buyruq bergan mana shunaqa qilib ayni qarang bir zoniyani qo'lida o'lib ketadimi payg'ambar mumkin ekan olloh qo'yib beradi o'shanaqangi ahmoqlarga o'ziga qarshi hujjat bo'lish uchun qiyomatda olloh qo'yib beradi payg'ambarialayhialm qarang har yil mana madinaga hijrat qilishdan avval kim menga boshpana beradi kim menga yordam beradi deb yuzlari shvid bo'lib odamlarni -ad oldiga chiqib yurardilar mana himoya so'rab ya'ni da'vat uchun da'vatni da, jo'natgan zot u himoyachisini ham jo'natmaydimi o'zi deysizda bunday qarab boshidan ya'ni johil odam mana shunaqa paytlarda ollohni borligini bilsa nazl aytoradiki mavjud bo'lsa avliyolarga yordam bermaydimi deb oladi deyapti yuqorida aytganimizdek qani xudoying deda qani nimaga yordam bermayapti deydi shuning uchun ham oqil odamga lozimki unda ollohni mavjudligi sobitmi qat'iy zohir dalillar vozih dalillar bilan ollohni borligiga ishonadimi aqliga har narsaga e'tiroz bildiraverishligiga imkon bermasin allohni fe'llariga e'tiroz bildirishligiga aqlga qo'yib bermasin ya'ni aqlingizni o'zicha uday kovmang deyaptida moga deysa, nima deysan moga nima deysan deb va har bima allohni hamma allohi fe'llariga sababini talab qilavermasin nega bunday nimega bunday deb ba'zilar ana yani, shu o'ylaydiki iymon keltirishi uchun hamma narsaga qanoat qilishim kerak men deb o'ylaydi a sen unda alladi bil g'oyb degan sifat senda qayeda qoladi hamma sen qanoatlangan narsangagina iymon keltirsang sen qanoatingga iymon keltirgan bo'lasan g'oyibga emas hech qachon shuning uchun aqlingga imkon bermagin hamma allohni fe'llarini talil qilaverishga ya'ni sababini izlayverishlikka chunki haqiqatdan dalillar bilan sobitki olloh malik hakim shuni bilasanmi bas boshqa narsaga o'zingcha kovlamagin deyapti senga ana shu hikmat vajihi bir fe'lida maxfiy qolgan taqdirda ham bu biz ojizlikni biz pahmimizga nisbat berib qo'yveramiz ya'ni ollohni fe'lida hikmatsizlikka nisbat bermaymiz ollohni fe'lini pahmimiz ojizlikka nisbat berib qo'yaveramiz mana qanday qilib unday qilmaylik muso alayhissalom ham kiymani teshib qo'yilganda hikmatni bilishdan ojiz qoldilarmi hizr bilan qissalarida yoki bolani o'ldirilganligida hikmatdan ojiz qoldilarmi ha u kishiga qachonki hikmat ayon bo'lganda zohiridan fasod bo'lgan narsani hikmati ayon bo'lganda iqror bo'ldilar ana shunday biz ham hikmatini bilsak bir kun iqror bo'lamiz va bilmasak ham bugundan iqrormiz lekin munofiq o'sha iqror bo'lilmaydi bugun agar olloh aaling hamma fe'llarida hikmat ayon bo'laversa bu aql ham mana muso alayhissalom hizr bilan bo'lgan kunlaridagi inkor qilishligidek inkor qilmasdi ya'ni hammasi nars allohni hikmatlari bilan ayon bo'laversa aql hech narsai inkor qilmay qo'yardi ya'ni imtihonligi qolmay qolardi demoqchida xuddiki muso alayhissalom hizir bilan bo'lganda hamma narsani hikmatini boshidan aytib qo'ysa unda imtihonligi qolmasdiku shuning uchun boshidan aytmaganda hizir q bo'lgandan keyin aytgan qachonki aqling kelib olib senga nega nega deyversa uni sen ovozini o'chir unga ey ojiz sen o'zingni haqiqatingni bilmaysanku hali de qanday qilib sen endi ollohga molikka e'tiroz bildirasan bildirasana rostdan odam o'zini kimligini bilmaydiku ki, qanaqangi ishlayotganligi ruhini boshqani gohida aql senga aytadi kel imtihondan nima naf deydi miso allohga kerak ki, emasku ki biz azoblanishligimiz to'g'rimi nima qiladi olloh bizga shunaqangi sinovlar berib ha olloh shunday ham savob berib qo'yishga qodirku balosiz ham deydi rostdan olloh balosiz ham savob berishga qodir bu joy kamayib qolmaydi xuddi shuningdek jahannam ahlini azoblashga ko'ndalang qilishlikdan maqsad nima deydi olloh bir foyda topmaydiku to'g'rimi jahannamiylarni azoblaganda va bu yerda bu ular baribir tuzalmaydiku masalan jahannamni yondirganing bilan nima keragi endi bechoralarni azoblab deydi ana shunda sen unga aytginki hikmati seni martabangdan ustun ya'ni sen u aqling darajasidan yuqori sen bilmagan narsalaringga taslim bo'lib qo'yavergin chunki birinchi e'tiroz bildirgan o'zi u iblis <laughs> aqli bilan ana shunaqa qilib e'tiroz bildirib iblis bo'lgan u o'zicha olovni loydan afzal deb o'ylagan aqli bilan sajdadan yuz o'girgan sen ham <laughs> qo'rq ana shunga o'xshab kofir bo'lib ketishlikdan deyapti biz ko'p odamlarni ko'rdik ko'p odamlardan eshitdik ular ollohni hikmatlariga tana qiladilar nima emish ular o'zlarini aqllarini hokim qilarmishlar aql taqozo qilgandek ish qilarmishlar unutadilarki allohning hikmati aqllardan ham ortda turadi ya'ni aqllar gohida idrok qilolmaydi ming aqllilik bilan idrok qilinsa muso alayhissalom haligi ki hizrni qilgan ishlarini idrok qilgan bo'lardilarda aql bilan shuni ham lekin idrok qilolmadilarku mana demak aql har doim ham allohni hikmatlarini tushunavermaydi sen shuning uchun ham aqlingga talil eshigini ochma ya'ni hamma narsani hikmatini tushunishlik istashlik eshigini ochma yoki <gör> hamma xayolingga kelib qolayotgan e'tirozlarga javob berishliini talab qilma ya'ni javob beraverishlikni yani ba'zilar shundayda menga deydi mana shu narsa shubha bo'lib qoldi shuni javobini topmoqchiman yordam bering deydi kim aytsia javobini toping deb hamma narsani javobini topaverish kerakmi taslim bo'ling taom masalan ba'zilar qarasangiz qadarni ana shunaqa kovlab yotadi kelib olib men deydi hech tushun olmayapmanda shu qadar deydi zulm emasmi deydi olloh o'zi bitib qo'ygan bo'lsa jannatiylarni jahannamiylarni endi yana amal qilishlikni talab qilishlik bu bema'nilik emasmi deydi iymoniniz yo'qmi desa yo q iymonim bor shu ko'nglimga shu narsa shak solaveryaptida deydi nima qilish kerak uni tubiga yetib bo'lmaydi yuz o'giring kavlanmaydi bu narsa ya'ni aqlingga aytgin sen sallim taslam ha taslim bo'lgin salomat qolasan chunki sen dengizni qariga yetolmaysan baribir dod desang ham o'lasan cho'kib ya'ni dengiz qariga kiraman desang va undan avval g'arq bo'lib o'lasan deyapti dengizni qariga kirsang ilm ham xuddi shunday bu juda katta asosdir <laughs> qachonki odamzoddan ana shu ilm agar xayolidan chetda qolsa uni bunaqangi e'tirozlari borib borib kufrga chiqarib yuboradi ya'ni o'zicha hamma narsani sababini bilaman hikmatini bilaman deb gohida endi aql to'xtaydiku bir joyda bilolmay qolib ana o'sha joyda keyin kofir bo'lib ketadi bu odam ey men bilolmadim buni demak yo'q hikmati deydi kofir bo'lib ketadi shunday bo'lmaslik uchun avvalroq to'xtadi deyapti keyingi fazl ikki yuz yetmish ikkinchi fasl kim yoshi o'tsa qo'ldan ketgan narsalarga qarab ibrat olsin degan mavzu ekan keyingi darsda shundan davom ettiramiz allohu alam